milodiy 1959 yili 9 ayning 26 kuni Yoshino yerim orolda quruqliqqa chiqqan tayfun bo'ronida 5000 dan ortiq odam o'lib ketdi va yo'qolib ketdi. Tabiat keltirib chiqargan son-sanoqsiz tragediyalar, balo qazoga uchragan odamlarning taqdirida ajoyib o'zgarishlarni paydo qilsa-mu, lekin buningga qandoqmi tabiatla sababchi degili bo'lsin. Bu kuni amdili tug'ilgan to'qini ching quchoqlab olgan bir yosh ona dahshatli bo'ron chapqin ichida yo'qolib ketdi. Mana bu ularning taqdirini belgilaydigan kun edi. Bu filmdagi hijron qayg'usi va visol shodligi 17 yilning oldidagi mushu kundan boshlangan. Taqdir ilahi bir mahal baxtsizlikka uchragan odamning kendidan hamisha agishibli yuradi. Taftish amaldori Nobita 17 yilning oldida Esay bo'g'zidagi tayfun bo'ronida yo'qolib ketgan qizini deb uyga qaytirib kelgan qiz amaliyotda qotil Shimazaki Ejining qizi edi. Shimazaki o'z qizim deb o'ylagan Naoko bo'lsa Nobitoning yolg'iz qizi edi. Shuning bilan qamasdan Nobito bilan Shimazaki Shizakawa qotillik delosida taftish amaldori va gumonliq jinoyatchi sifatida qattiq elishdi. Bulardan qilch xabari bo'lmagan Naoko Shimazakini hadab qanot ostiga oldi. Şunun bilan bir chaqda Otaki binokarlik shirkati direktorining xotirasini yo'qotgan xonimi Yomiko, ya'ni Nobitoning burungi xotini Eshikanikoning xotirasi qadamma-qadam asliga kelmoqda edi. Sizni qasddan qiyin ahvolda qoldirmoqchi emasman. Men sizning ahvolni tushunishingizni umid qilaman. Mening ko'ngil bo'ladiganim faqat pakit. Aybga buyurma. Mushu yerda. Dal mushu yerda. Ilk kuni kechdi bir odam rahimsizlarcha o'ldirildi. Tushundingizmi? Bir odamning o'ldirilganligi jazman bir o'ltagichining bog'lig'idan derak berdi. Naoko, elə qatil mən bo'lib qolsam qanday qilasan? Dada. Elə odam mən. Shimazaki Eji, sizning dadingiz. Sizning qalbingizdagi azobni men obdan tushunaman. Lekin bu haq-nohaq agir to'qayliqlarga parvo qilmasin bo'ladi deganlik emas. Elx kuni kechdi. Yuz bergan ishni yoki keyingi ishlarni menga aytib bering. Dadingizda ko'rilgan g'ayri normal alomatlar bo'lsin bo'laverdi. Qancha bunday ish yo'q. Dadamda herkesni g'ayri normallik ko'rilgan yo'q. Dadam hech chiqmadi. Men onunga ishinaman. Men dadamga qat'iy ishinaman. Sizni avval qilib qo'ydim. Hammani tushundim. Kechirsiz. Yoshino efendim. Kızım nemilen dedi? Shimazaki efendim. Sizning ait obdan bir qizimiz bor ekan. O o'zining qizi edi. Vaholanki bu qiz aytmayotgan hilqi erkakning o'z dadisi ekanligiga qat'iy ishonadi. Bu o'tirda Nobito bilan Shimazakining har ikkisi bilmaydigan pokit yoshirilgan edi. Yaxshimsiz efendim. Avval tamoq yemsiz yoki yunib olamsiz? Turib turing, bir narsani aqtirmoqchi edim, qolgan ishlarni sal turib qilaman. Dada qaytib keldingizmi? Qaytib keldim. Dada. Nemish? Men sizni kelistimanda sizni kevish kiymek yaptırdım. Nemini? Ali derecelik uzun yanlıştım.
Çoğun dadam alaydan mağ tüküzüp berdi. Baylı ip geldim, körüp yetin, ha? Bugünçe keçirin, men material aktırmakçı edim. Sel durup aktırsınız bommamda. Bu o'ttirda Nobuto bilan Shimazakining har ikkisi bilmaydigan paket yo'shirilgan edi. Yaxshimsiz efendim. Aval tamak yemsiz yoki yuyunib olamsiz? Turib turing, bir narsani aktırmakçı edim, qolgan ishlarni sal turib qilaman. Dada qaytib keldingizmi? Qaytib keldim. Dada. Nemish? Men sizni ko'rsatmanda sizni kelgich kiyime chidab turdim. Nemini? Ali derececilik uzun yanlış ton. Çoğun dadam alaydan mağ tüküzüp berdi. Baylı ip geldim, körüp yetin, ha? Bugünçe keçirin, men material aktırmakçı edim. Sel durup aktırsınız bommamda. Hay, bu kızın kılıkları bəyini küçük balığı oxşaydı. Şundaq bolmayçı. Men bilen karınlar bolmaqlı o 7 yıl boldu. Şuna taza əykilib ötüp ketken vaxtını toldurmamsan bolmaydı da. Dada, körüp yetin, ha? Siləni saqıtıp koydum. Nemirgen çıraylık. Hem de onu işyetli kız desek bomba gidek. Dada, yarışıptı mı? Bek yarışıptı, bek çıraylık gen. Aranmışım, ha? Parizatның özülü boldunuz. Aka, yarışıptı mı? Kaltısı yarışıptı. Karıganda kız balla bundaq tonni kesila çoğ adam bop kalır iken. Emdi Toshi su. Sizning ait obdan bir qizimiz bor ekan. O o'zining qizi edi. Vaholanki bu qiz ayblanib halqi erkakning o'z dadisi ekanligiga qat'iy ishonadi. Bu o'ttirda Nobuto bilan Shimazakining har ikkisi bilmaydigan paket yo'shirilgan edi. Yaxshimsiz efendim. Aval tamak yemsiz yoki yuyunib olamsiz? Turib turing, bir narsani aktırmakçı edim, qolgan ishlarni sal turib qilaman. Dada, qaytib keldingizmi? Qaytib keldim. Dada. Nemish? Men sizni ko'rsatmanda sizni kelgich kiyime chidab turdim. Nemini? Ali derececilik uzun yanlış ton. Çoğun dadam alaydan mağ tüküzüp berdi. Baylı ip geldim, körüp yetin, ha? Bugünçe keçiring, men material aktırmakçı edim. Sel durup aktırsınız bommamda. Hay, bu kızın kılıkları bəyini küçük balığı oxşaydı. Şundaq bolmayçı. Men bilen karınlar bolmaqlı o 7 yıl boldu. Şuna taza əykilib ötüp ketken vaxtını toldurmamsan bolmaydı da. Dada, körüp yetin, ha? Siləni saqıtıp koydum. Nemirgen çıraylık. Hem de onu işyetli kız desek bomba gidek. Dada, yarışıptı mı? Bek yarışıptı, bek çıraylık gen. Aranmışım, ha? Parizatның özülü boldunuz. Aka, yarışıptı mı? Kaltısı yarışıptı. Karıganda kız balla bundaq tonni kesila çoğ adam bop kalır iken. Emdi Toshi Suki bilen Yezimi onun toyunu kıp koysakın bolgadak ya. Ondaq geplarni qilmang cho'ng dada. Çoğun dada tazım eskikensiz. Qarang bir ig'zi geplarni akamni qochirib etdingiz. Men bu tonni alaydan akamni Ehtiyat kıl. Yen kimini pürleştirdin ki yen. Eski. Çoğun dadam eski. Nobuto Shimazakining qizi Naokoni esiga oldi. O'xshash bir kunda o'xshash bir dorletamning darvozasi oldida ikki tarafga elib ketilgan ikki qizning turmush muhiti osmon simon farqlanadi. Men, to'ringizni yeyavering. Texi yaxshi bo'lib ketmagan tursangiz, qandaqmi sirtqa chiqa olaysiz? Teptiş emeldarıga mening daryo bo'yida heliq ablaqni o'ltirib etganligimni aytgan bo'lsang yaxshi bo'ladi. Undaq gapni qilmang. Qilmang da'vatdiman.
Men hech narsa anglamadim. Naoko. Meni aldavatsizga deyman. Siz qandaqsiga undaq askishni qilsiz? Cho'qim, meni aldavatsiz. Rastlı şundaq bosqanda qilisan. Rastlı şundaq bolsa, sen sotdiman guvochi bo'lishing kerak. Ha? Ondaqda butunlay yolg'on so'zlashingga to'g'ri keladi. Shundaq bo'lsin, parvo qilmayman. Oh. Nima uchun? Yolg'on so'zlashdimmi qo'rqmayman. Chunki mening faqat birla dadam bor. Naoko. Yana bir qaytim aytinglar. To'xtanglar, hozir kelaman. Dada, bu yerga nima ish keldingiz? Senin qanday xizmat qilganligingni ko'rib baqay deb keldim. Saqalingizni elib o'tib kelsangiz bo'lmamdi. Saqalingizni bolalar ko'z qo'rqib ketmandi. Bo'ldi, kelinglar. Men kelinglar. Sizlarga bir o'yin o'yitib qo'yay. Mana kelinglar. Mana kelinglar. Dada. Rastilla ishni anlamadingizmi? Nima libosi bo'laverdi? Gumonliq deb es qilgan ahvol bo'lsalar, da'vasingiz bo'ladi. Meni ish qilgan dadamga esilib olsizlar. Biroq O allaqachon qo'yib berildi. Uni aramxo'da yashag'il qo'yinglar. rastilla hech nimani bilmabsiz. Sizlardan o'tinib qolay. Bu yerda bir muncha bolalar bor. Ularning yinoq bo'lmanglar. Sizlardan o'tinay. Yolg'on so'zlaydigan bo'lsangiz, oqibatiga o'zingiz ega. Tushundingizmi? Yolg'on so'zlaganim yo'q. Allah yig'lab ketdi. Men ketdim. Men so'p bermayman. Kawako, yolg'on so'zlasang bo'lmaydi. Esingda bo'lsin. U topni men tutmag'an. Qanday qilishdi bo'lmasin, xalqancha yolg'on so'zlashga bo'lmaydi. Shundoq. Xalqancha yolg'on so'zlash xato. Esingda tutdingmi? Esimda tutdim. Kechiring. Ems o'tirib berib o'ynanglar. Hammanglar birga beringlar. Naoko. Sizga nima bo'ldi? Akiko muallim. Mening bu yerda xizmat qilish salohiyatim yo'q ekan. Nima bilan deb yurasiz? Dadangiz qo'yib berilib, uyga qaytib keldi.
Men vallahi terbiye bergen bilen. Özümün kılvatkanlarımın oylasam. Bekle. Azaplanımı. Nim boldu? Optan sonra. Sizge yeni nim boldu? Naoko. İsminiz nima? Advokat Yamamura Miyako meşe turamdı. Kechiring, ismingiz? Mening bu. Ha, Shimasaki Eiji. Shimazaki. Undaqda siz. Ha? Ha? Qaranliq bilan sizni avar qilgan bo'ldim. Agar haliqi delodagi jinoyatchi men bo'lsam, menga qanchalik qamoq jazosi hukm qilina? Bu nim degingiz? Ha, bu ishni siz kutgansizda. Misol qilib da'vati menda. Marhamat. Ichkir kiring. Mondaq bir ahvol yuz berdi deylik. Ikki odam hech gap yo'q tilashib qolgan bo'lsa, bir taraf oltironliq qilib, yana bir tarafni tepganda, o'ylamagan yerdan qarishtirib o'lib qolsa, bundoq ahvol qandoq bir taraf qilindi? Bu masalani bir taraf qilishda asosligi naq maydonni tekshirib o'xshash bo'lmagan ahvolga asosan
farqli muomala qilinadi. Jazoni kechiktirish chorasini qo'llanishgan bo'ladi. Qandoq kechiktirdi? Tunji qatim jinoyat o'tkazgan bo'lsa, jazoni kechiktirish ehtimoli bo'lsa. Tunji qatim. Amis xayr, xo'sh. Ay, Shimazaki efendim. Siz qildingizmi? Bo'ldilar. Hech bo'lmaganda mening advokatim bo'lgansiz, mendan gumonlanmaydigansiz. Xayr, xo'sh. Hay. Begin akşam qandaqsiga meni mehmon qilish esingizga kelib qoldi. Men tep baqay, ma'qulmi? Shimazakining ish bajarish o'rnimga borganligini anglab qoldingizmi deyman, to'g'rimi? Har qancha bo'lsa ishimizning majburiyatini bu qadar aralashtiruvchi darajasiga yetmaganmi? Kechiring. Boshqa gaplarni qilishaylik. Eshi Kanikoning ishi to'g'riliq. Otaki efendi yanımga keldi. Onun aytishicha, Eshi Kanikoning hozir qismi Otaki Yomiko ekan. Onun burun qishlog'i bo'lgan xotirasi azozdan asli kelib o'tibdi. Rasmi. Tek tamamen asli kep bo'lmabdi. Shunlashqa, Otaki efendi agar Yomiko burun qishlarning hammasini esig ola olsa, o'zining qanday qilish kerakligini, bu ish qonun nuqtasidan qanday bir taraf qo'ndiganligini so'rg'il ketdi. Men onunğa, agar ixtilab sotiga boradigan bo'lsa, o chaqda oldi bilan Yomikoning irodasiga hurmat qilinganligini aytdim. Menga bir tal tamaki bering. Gapning poskalasini aytay. Mubad Yomikoning xotirasi asli ketsa, hamda o sizning giningiz qaytib ketishni xohlasa, siz qanday qilasiz? Buni Eshi Kaniko allaburun Otaki Yomikoga aylangan. Shunda qilish ko'nglingiz unamdi. Rasmi, undaq bo'lsa sherinchilarim reallik aylanadigan bo'ldi-da. Gapingizni qarang. Bo'ldilar. Ahvolingizdan xabar topdim. Japa tartibsiz. O'tiring. Naokon haldan izchil xabar olib kelibsiz. U haqiqatan samimiy, obdan bola. Onun bilan birga yatsam qattiq azoblanganligimdan nafsim bo'g'ilib ketayotgandek his qilaman. U oqko'ngil obdan bola. Xonim, bundan keyin uning holidan davomli xabar olib qo'ysangiz. Toza o'ylab baqsam, balam nayt bichar ekan. Tug'ilish bilanla onasi uni tashlab etdi. O bichara 4 ko'zi bilan kutib, aron taslikda dadasi bilan tepishdi. Lekin men uning kutgandek dad emas, o 7 yil. Balam o 7 yilg'ich tikandek yolg'iz yashadi. Olim hadis men bir peshkanlik yo'l qilib qolsam, Naokoni sizga topshirdim xonim. O 7 yil. Otaki xonim, ne bo'ldingiz? Daraxtlik yo'q. Setki top maydoni. O 7 yil.
Ishikaniko. Bu Ishikaniko emasmi? Siz Ishikaniko. Men Yoshino Ganzo Ishikaniko. To'xtab turing, Ishikaniko. Ishikaniko. Haru Yoshi. Tamami. Men sizlarni ananglar. Ballarım. G'alati ish. O nemish meni ko'rib qochib ketadi. Bu zodi qandoq ish? Ishikaniko hozir qayerda turdig'andi? Dada, bu gapni qilsa. Nobito, sen bu ishlarni biladigan o'xshamonsan. Dada, Ishikaniko xotirasini yo'qotibdi. U allabirun xotirasini yo'qotibdi ekan. Hozir u boshqa bir odamning xotini ekan. Ularning o'ttirisida ikki bola bor ekan. Bu rasmo, bu Nobito. Gapingni qaraganda sen Ishikanikoning qayerda turganligini biladi ekansan. Shundaqmi? Ondaqda onanga zodi qandoq muomala qilmoqchisan? Bu. Çoğ dada, ben qaytib keldim. Dada, men keldim. Dada, boyaqa gaplarimizni hozircha Yizimiko uqmay tursin. Bu ishni men qo'yib bering. Çoğ dada, siz qayerda? Yizimiko, qaytib keldingmi? Men bu yerda. Ben qaytib keldim. Hamg'aysiz. Akam bilan birga berib, natijaq narsa keraklarni setib oldik. Toshizuki bilan birga beribsan-da. Dada, qaraga, chiroyliqmikan? Bek chiroyli ekan. Ma'lum chiroyliqmikan? Ikkalan o'zlarining haqiqiy ota-bola ekanligidan qilchi gumonlanmadi. Otaki Yomikoning xotirasining asli kelishi qandoq oqibatlarni elib keldiganligi ularning uxlab tushigim kirmaydi. Sal kicham. Texi bo'lmadi. Haru, hayrat qiling. Ular ikkisi haqiqiy ota-bola emas edi. Ular o'z taqdirining burilish nuqtasi yiqilishib kelayotganligini qilchi sezmaydi. Balki qondoshlik munosabatining muqaddas kuch-qudratidan chunqur tasalli va shod-xuromlik topadi. Yeyinib ajab ruhlanib ketdim. Balalar uxlab qoldimi? Yumiko. Siz zodi. Mening asli ismim Ishikaniko edi. Söyleme. Siz degan Yumiko. Otaki Yumiko. Esingizda bo'lsin. Sizning ismingiz Yumiko. Yumiko. Siz Haru Yoshi bilan Tamamining onasi. Shundaqla mening xotinim. Nim bo'ldingiz? Ish nima? Bugun yana ishga boramsan? Tansam qandaq bo'ladi. Balla men saqlayotdi. Sen bek chapa chekyapsan. Salomatligingga ko'proq diqqat qil. Men bir ish qila olgan bo'lsam yaxshi bo'ladi. Xotirjam bo'ling. Salomatligingiz yaxshilanganda men berib Otaki apandi bilan so'zlashib boqay. Naoko. Amsi men ketdim. Kishlik tomog'ingizni tayyorlab qo'ydim. Yeydigan chog'da isitsangiz bo'ladi. İlacı var, baldıra qaytib kelim. Naoko. Maning qarab baqina.
zanjir bu. Bu degan arzon zanjir taqab baqina. Rahmat. Lekin, dada, bunun pulini. Qo'rqitamsan. Xotirjam bo'l. Bir do'stimdan qarzlab setib oldim. Qandaq, yoqtirmamsan. Yoqtiraman. Bu dadam menga bergan tunch sovg'at tursa, yarashdimi? Qals yarashdi. Biroq, siz nemish tuyuqsizlar? Bu degan qanchalik narsidi. Tezman balla saqlab qolmasa yana. Ma'qul amsa. Men ketdim. Aman bol. Naoko. Tez bo'linglar. Tezroq. Tez bo'l. Bu ishni siz qilib ekansiz-da. Meni soqchi mahkamasiga olib borsangiz. Men hamdi Naokoni. Yana azoblar berishga chidamayman. Undaqda siz Naokoni debmi shunda qilibsiz-da? Naokoni ko'proq xabar qo'yasiz. Jirin. Shimazaki, xatolashmagansiz. Bay aytganlaringizning hammasi rostmi? Rost. Eraq kuni kechda Shizuoka daryosining bo'yida Eliq ablah bilan gap talashib qilib, ochig'ini bosamay. Uni birni tefdiman. Kim bilsin, bu bayqush yerli jon uzibdi. Aslida mundaq endi. Helim yaxshi o'zingizni ma'lum qildingiz. Rahmat sizga. Mening hali 17 yildan keyin ara yuz ko'rishgan qizim Naokoni. Davomli oldaverishga endi jur'at qila olmadim. Siz Naokoni debla o'zingizni ma'lum qilibsiz-da. Taftish efendi. Sizni o'tinib qolay. Meni bir taraf qiladigan chog'da qizimga ovorsizlik keltirinsiz ekan. Xotirjam bo'ling. Men jazman tirishchilik ko'rsataman. Sizga ko'p rahmat. O'zim obdan yashashim kerakligini tunji qatim his qilyapman. Sizning shunchalar keng qo'zg'alib qilganingiz uchun bo'lsin-mu? Men jazo muddatidan tezroq to'shqizib, qaytadan pak gunohsiz odam bo'laman. Türmeden chiqqandan keyin qizim Naoko bilan birlikda jazma vijdonimga 100 kelargidek obda yashayman. Ko'proq otadarchilik qilasiz. Men qaytib keldim. Dada. Dadamni ko'rdingizmi? Yo'q. Kechiring. Haruyoshi, jigana. Haruyoshi, jigana. Haruyoshi xatarlik. O'lgin keldimi? Bo'ldi, jiddiylashma. Hammacha, Haruyoshi yaralanmadi. Hech
bo'lmadi. Nim bo'ldingiz? Haruyoshi bir otdan turmamdi. Naoko. Bu qarmang. Bu men kichigimdan bor edi. Men qaytay. Xo'sh emsa. Men ketdim. Qaraman. Otaki Yomiko'ning xotirasining asliga kelishga boshlaganligi Yoshino Yizimiko bilan Shimazaki Naoko'ning taqdiriga komediyalik o'zgarishlarni olib keladi. Demak, siz bilan saqchilarning iz qo'llab tekshirishinglar Shimazakining qizining dadasiga ko'rsatgan ta'siriga yetmabdi-da. Nemelar desangiz mayli, mening qig'ida gapim yo'q. Yoshino, esimda qilishcha, siz izchil turda turma odamlarni jazolaydigan joy bo'lmasdan, balki tarbiyalaydigan joy deb keldingiz. To'g'ri, men helim shundaq deb qarayman. Biroq hech bo'lmaganda Shimazakin epeysak, 17 yillik jazo unum jihatini aytganda, uning bilan birga yashaganiga bir oymi bo'lmagan qizning ta'siridan ko'p ojiz bo'lgan. Hey, gapning qisqasi, darhol aybnomasini delolar tog'dek to'lishib ketdi. Tushundim. Sizga qo'shil qildim. Nim bo'ldi? Chiroyingiz tutilib ketibdi-ku. Sizga rahmat aytsam bo'g'idek. Kamimora efendim, masxir qildimi nima? Hali qizning gapini qilishaylik. O bundan keyin qanday qila? Naokoni demsiz. O dadisi bilan aran tasdiq tepishgan edi. Endi yana tikandek yolg'iz qoladigan bo'ldi. Naokoning ishini menga topshiring. Agar mening yordamim lozim bo'lsa, mas'ul taftishning bir gumonliq jinoyatchining qizini xabar elishi azaldan ko'rilib boqmagan ish. Onun ustiga sizning vaqtingiz yo'q-da. Siz uchun Ishikanikoning g'amimi yetib oshidi. Naoko bilan ikkimiz tanho odamlar ish qilib amal qila olamiz. Qara, jiddiylashib ketganingizni. Dadangiz birdamla qaytib keladi. Tozimi qiziq kelsiz. Dadangiz birdan ayol bo'lib qolgan emas, qo'rqib ketasiz. Bu qilg'ingiz yarmaydi-jimi? Bo'ldi. Rahmat. Bu degan qanchalik ishdi? Dadangiz sal turib qaytib kelib qolishi mumkin. Ansirma. Naoko. Yamamura Miyako ismli bir advokat tanımsiz. O'zin ma'lum qildi. Undaqda dadam soqchi mahkamasida qopdi-da. Shundoq. O barliq ahvolni qoldirmay aytdi. Qandaqsiga? Dadam qandaqsiga? Dadang sizdan xabar olib qo'yishimni qayta-qaytalab topildi. Naoko. Jasoratli bo'ling. Anglasam, dadangiz sizni debla o'zining jinoyatini tashabbuskorlik bilan ma'lum qildi. Naoko. Dadangiz sizni davomli qiyin ahvolda qoldirishga ko'ngil olmaganligi. Haqiqiy ravishda qaytadan odam bo'lib, siz bilan yangi hayotga qadam qo'yishga bel bog'laganligini aytdi. Bundaq desam balkim sal eshib ketdi. Dal sizdan mehr muhabbat o'tingiz dadangizdan ko'nglini illatdi. Siz bo'g'anligingiz uchunla dadangiz hayotini yangi boshdan boshlashga bel bog'ladi. Xotirjam bo'ling. Hamishni menga topshiring. Dadangiz o'zini ma'lum qilgachqa, sochi uning kamchilik qiladi. Men kuchimning yetishicha uni aqlayman. Ha?
Naoko'ning dadisi axir qatil bo'lib chiqibdi-da. Boy televizorda uni jinoyatni ixro qilganligini ko'rsatdi. Yezimiko, buning siz bilan munosabati yo'q. Ya Allah aka, Naoko'ning ismi chiqsa-la, sakrab ketirkansiz. Ha? Undaq emas. Undaq emas deganini, oldingi kuni Naoko bilan o'g'irliqcha ko'rishib o'tdingiz-ku. Nimanda qilvatildaversiz? Aka, sizmi keyin taftish amaldori bo'lsa emasmi? Qatilning qizi bilan berish kirish qilib yursangiz qanday bo'ladi? Yezimiko, og'zingizni yuming. U texi yaqindalar siz bilan birga Darlitamda turgan emasmidi? Nemishqa uningga ko'proq esdashlik qilmaysiz? Dada. Men bundaq Yezimikoni yoqtirmayman. Nobita bir tarafdan qizga tunji qitim so'g'oq muomala qilganligidan pushaymon qilsa, yana bir tarafdan chunqur o'yga chimdi. Eliq kuni o'xshash bir darvozadan chiqib, o'ng va so'l tarafga ayrilgan ikki qizchaqning taqdiri nimancha o'xshashmaydigandi. Yumiko, siz hozir o'zgarib ketdingiz. Yaqinda bu yana nimalarni o'ylayapsiz? Hech nimani o'ylamadim. Meni aldayapsiz. Ameliyatsiz. O'tgan ishlarni o'ylayapsiz. O'ylamadim. O'ylashni xohlamayman. Lekin o'ylamayman desam-mi? Hamisha daraxtlik yo'q. Setki top maydoni ko'z oldimga kelib oladi. İştal qarman. Yezimiko. To'g'ri. Balamning ismi Yezimiko edi. Og'zingizni yuming. Ne eski. Lekin sizni meni tashlab ketishingizga hargiz yo'l qo'ymayman. O'tinib qolay. O'tgan ishlarni esimga solma. Kechirgin qizim. Mendan bezar bo'lgansan. Bezar bo'lgan bo'lsang, bunday kim buyak meni yo'qlab kelma. Dada. Chaqchaq qilib qo'ydim. Ha? Chaqchaq qilib qo'ydim. Sen hech yerga ketmay meni saqlab tur. Meni obdan saqlab tur. Vujudimdagi menachiliklarni tozalab bo'lgan kun ikkimiz birlikda obdan turmush kechiramiz. Ma'qulmi? Dada. Sizni menga saqlayman. Naoko. Sizni saqlayman. Sizni menga saqlayman, dada. Naoko. Dadangizning ishi Avar bo'lmayla qo'ying. Men sizga qiladigan gapimni yo'q. Kechiring. Qizi uning so'zini keskin rad qildi.
Dadaning ko'ngli g'ashlikka to'ldi. Mayin shamol bosh yozning xushpirqini ep keldi. Nobuto Shimazakining Dilosni umushliq tekshirish bilan bir vaqtda Yomikoning xotirasi tezlik bilan asliga keladi. Intayin halqiliq bir payt Naoko bilan Yizimikoga yiqilib keladi. İki qizning almishib qolganligining siri echilib, haqiqiy ahvol to'liq oshkorlangandan keyin Yomiko qiyin ahvolda qolgan azobli holatga chidamay Nobutoga qalbini izhor qiladi. Keyin kishilarning tafsilotini o'qimoqchi bo'lsangiz, 6-qismini ko'ring.